Qulog' tengri taoloti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilari. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun yakshanba 1399-yil Jadda oyining 21-chisi. Soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor Big TV yoyinlaridan. Millat vakili Baktosh Eshchi yo'lga qo'yilgan nazarsanjikda Javzon viloyati xalqining eng yaxshi namoyandasi saylandi. Ushbu nazarsanjikda o'tgan hafta davomida ijtimoiy tarmoqlar sahifasida yo'lga qo'yildi. Mazkur nazarsanjikda Javzon viloyatining vakillari jumladan Eshchi janoblarini ismi ham yozilgan edi. Eshchi janoblari ushbu barnomada Javzon viloyati mardumining eng yaxshi namoyandasi sifatida tanildi. Javzon viloyatining omasog'liq boshqarmaligi 2 tun tarixi o'tgan dori va alkogol ichkiliklarni yondirdi. Mas'ullarga ko'ra, joriy yil davomida anjom topgan tekshiruvlar natijasida bir zubr qalam tarixi o'tgan dori va alkogol ichkiliklar do'konlar va kliniklardan jamlanib o'tkazilgan. Ushbu bo'lim mas'ullari bu to'g'rida jiddiy tavajjuh qaratish uchun aholini yordamini istaydi. Tolibon guruhi Qandor viloyatining Arg'andob tumanidagi amniyat postlariga qarshi hujum etishni maqsad qilgan edi. Biroq hadafga yetmasdan amniyatlarni aynan amal bilan do'shlangan. Shu bois ikkala tomon orasida yuz bergan to'qnashuvda 23 tolib halok bo'lib va bu guruhning boshqa 5 uzvi ham yaralangan. Tolibon guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Mamlakat boshkentida Kobulda bajarilgan amaliyotda jinoiy jurnallarga aybli 16 nafar ushlangan. Ichki ishlar vazirligi ushbu viloyatning turli mandaqalarda amalga oshgan amaliyotlar davomida 16 nafar jinoyatchi ushlangan deydi. Manbaga ko'ra ushlangan shaxslar qatl va qurol orqali o'g'irlash dohil turli jinoyatlarga aybli. Hozir esa tashqi xabarlar. Amerika va Tayvan orasida mahdudlantirilgan aloqalar kesilgan. Amerika tashqi ishlar vaziri Mike Pompeo tayvanlik maqomlar bilan o'tmish aloqasizliklarni kesishga qarorlimiz dedi. Pompeoga ko'ra, Tayvan tomonlar orasidagi aloqalarni ozayishiga Çin bois bo'lgan edi. Çin hozir ham bu mantiqani o'ziga tegishli biladi, ammo tayvanlik maqomlar mustaqil mamlakatmiz deb aytadi. Pokiston bosh vaziri Umron Xon necha kun oldin Balochiston iyolatining markazida qaror topgan Zo'qolsang madanida yuz bergan voqeada qurbon bo'lganlar oilalari bilan uchrashdi. O'tgan hafta qurolli bir guruh necha korgarni ushbu mamlakat g'arbidan o'g'irlab va undan keyin o'ldirdi. Qurbon bo'lganlar shia mazhab a'zolari bo'lgan. Va Kubada COVID-19 kasalligiga qarshi tomchi tuzatish bilan kun kechirayotgan bir tadqiqotiy markaz tuzatilayotgan tomchini Eronga sinaymiz dedi. Bodim Kubo davlatiga tegishli Fenley va Eronlik pastru shirkatlari orasida kelishilgan qaror asosida amalga oshishi mumkin. Ayni holda Eron rahbari Amerika va Britaniyaga tegishli vaksinalarni bu mamlakatda kirgizdirilishini mamnun qaror bergan. Eronda 1.2 million inson koronaga chalingan va davlat 56 ming nafarni bu kasallik bois jon berganini aytadi. Aziz va hurmatli ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Xayr, omon qoling.